iyun va iyul oylariga ota-onangiz va oila a'zolaringiz bilan ishonchli va garantiyali turfirma orqali umra ziyoratga safar uchun otlanyapsizmi? Mana shu video aynan siz uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek.uz kanali qadrli obunachilari. Bormisiz, omonmisiz do'stlar? Hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays turfirmasining rasmiy ofisiga tashrif buyurganmiz azizlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga iyul oyiga yangi reyslar, yangi yo'nalishlarda siz obunachilarimizga batafsil va to'liq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, umra ziyoratga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka, opa-singillarga mana shu videoni maksimal darajada tarqatib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz Nizomjon hoji akamiz bilan videomizni davom ettiramiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yaxshi bo'ldingizmi sizga? Rahmat, Allohga shukr. Hoji aka, mana iyul oyini ham xudo xolasa ochiq deb e'lon qilinibdi. Xudo xolasa hozirgi kunda iyul oyiga qaysi sanalarga qabullarimiz qayerdan boshlandi? Ya'ni qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Shularni bir boshdan aytib o'tib ketsangiz. Xo'p, assalomu alaykum hurmatli Aslbek.uz ashaddiy obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Xudo xolasa biz iyul oyiga ham qabullarni ochiq deb e'lon qilamiz. Qabullarni boshlaganmiz Aslbek. Xudo xolasa iyul oyiga har chorshanba kunlariga Farg'onadan sanalarni ham aytib o'tib ketaman. 1, 8, 15, 22 hamda 29 iyul kunlariga u har chorshanba kunga Farg'onadan Primo Jidda reyslarimiz bor iyul oyiga. Xo'p, iyul oyiga endi Toshkent reyslarini ham aytib o'tib ketaman. Har seshanba kunga Toshkentdan reyslarimiz bor Aslbek. Bular 7, 14, 21 hamda 28 iyul kunlariga har seshanba, chorshanba Farg'onadan, seshanba Toshkentdan reyslarimiz bor. Ya'ni Primo reyslarimiz bor. To'g'ridan-to'g'ri To'g'ridan-to'g'ri albatta. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda yana ham to'liqroq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsalaring, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, joylarni bron qilishlaring mumkin. Xo'p, hoji aka, safarimiz necha kunlik bo'ladi va qayerlarda bo'ladi? Xo'p, safarimiz Centrum Holidaysda 14 kunlik bo'ladi. 11 kun Makka Mukarramada, 3 kun Madina Munavvarada bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa. 14 kun safar mobaynida 50 boshlar birga hamrohligida bo'ladi. Albatta, malakali 50 boshlar, eng kami 7 yil tajribaga ega, undan yuqori bo'lgan malakali 50 boshlar xizmatda bo'lishadi. Xudo xolasa. Xo'p, bundan tashqari hoji aka, firma tomonidan beriladigan narsalarni ham aytib o'tib ketsak, ya'ni nima-nimalar beriladi? Ya'ni ziyoratchilarimiz safar oldidan. Xo'p, bizda aeroportda beriladigan Centrum Holidaysda asosiy formalari bor. Bu ya'ni To'q-ko'kda joylashgan bo'ladi. Biz mana bunday nimalarni, yostiqchalarni beramiz. Ya'ni bu samolyotda hamma biladi, bo'yinbog' deyiladi. Bemalol dam olib ketishlik uchun bu Centrum Holidaysdan beriladi. Qolgan firmalarda bunaqa narsa yo'q. Bozordan olaman desangiz yoki aeroportda ichida sotadigan magazinlarda bor. Eng kamida 180 200 ming so'm turadi. Bu ya'ni bir marta to'lovning ichida hisoblanadi. Bunga bonus pul olinmaydi. Bundan tashqari aslida bizga mana bu Centrum Holidays yozuvi tushirilgan albatta pishiq va puxta sumkalarimiz hamda mana bunday kamzillarimiz beriladi. Bu ham Centrum Holidays yozuvlari tushirilgan. Bemalol katta kichiklarga hamda yosh bolalarga ham razmerlarimiz ham bor. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, shuni ham bir inobatga olib qo'yinglar. Bu Centrum Holidays turfirmasi, ya'ni Centrum Air samolyotlarida to'g'ridan-to'g'ri parvozlarni Farg'ona, Jidda va Toshkent, Jidda yo'nalishlari bo'yicha amalga oshiradi. Albatta, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, qachon va qayerdan va reyslarimiz bor, shularni batafsil tushuntirib o'tishadi. Xo'p, hoji aka, 14 kun safar mobaynida ziyorat va sayohatlar ham bo'ladimi? Albatta, Centrum Holidaysda albatta ziyoratgohlarga ham chiqamiz. Bulardan Madina Munavvarada, Qiblatayn, Qubo masjidi, Uhud tog'lariga, Havvasallam ravzalariga ziyorat, har juma kuniga to'g'ri kelib qolmasa, Qur'on bosmaxonalariga ham olib kiramiz. Juma kuni, chunki Qur'on bosmaxonasi Aslbek bilasiz, dam olish kuni deb hisoblangan. Juma kunidan tashqari holatlarda bo'lsa, albatta Qur'on bosmaxonasiga boriladi va bir donadan Qur'on hadya qilinadi, xudo xolasa. Yana qo'shimcha bir qancha Madinada piyoda borishlik imkoniyatiga ega bo'lgan ziyoratgohlarga ham chiqamiz. Xo'p, Makka Mukarramada ham Savr g'ori, Hiro g'ori, Jamarot, Mino, Muzdalifa, albatta Qizil dengiz sayohatlariga malakali 50 boshlarimizdan birgalikda hamrohlikda xudo xolasa ziyoratlarni amalga oshiramiz. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring ko'ryapsizlar, to'liq ma'lumotlar berib olishga harakat qilyapmiz. Endi hozirgi kunda hoji aka eng kulminatsion narsa bu narxi. Ya'ni mana shu aytib o'tib ketgan sanalaringizga narximizni necha pul qilib belgilaysiz biz obunachilarimizga? Xo'p, bitta narx belgilaymiz Aslbek. Siz obunachilaringizga Farg'onadan ham
Xo'p, Toshkentdan ham narxini bitta deb belgilaymiz. 1100 dollardan telefon qilishaversin. Ham 1100 dollar. Har seshanba Toshkentdan, har chorshanba Farg'ona Primo Jida reyslari bor. Xudo xolasa, o'zlariga aytib o'tilgan sanalarda qaysi biriga ma'qul kelsa, bemalol telefon qilsa, yana ham batafsil ma'lumotlarni operatorlarimiz yo o'zimiz tomonidan beriladi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, albatta like bosing, obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etinglar. Ya'ni 1100 dollardan bemalol telefon qilishlaring mumkin ekan. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri parvozlarni olib tushishlaring mumkin. Agarda misol uchun Hoji aka bitta oiladan bir 10 kishi, 15 kishi yoki yor birodarlar, do'stlar, misol uchun qarindoshlar gruppalarida bir bitta uyushib qolishsa, shularga bir chegirmali narxlar ham qilib beramiz. Albatta, Aslibek hoji sizni obunachilaringizga 10 kishi bas, 5 kishi bo'lsa bo'ladi. Narxidan chegirma qilib beramiz. Chegirma qilib beramiz. Albatta, sinfdoshlar gruppasi, qarindoshlar gruppasi bo'ladigan bo'lib bo'lsa ham, albatta 5 nafardan ortsa chegirmasi bor. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, hoziroq bog'laning, aloqaga chiqing. Agarda bizni musofirdan kuzatib turgan aka-uka, opa-singillarimiz bo'lsa ham, Telegram, WhatsApp ijtimoiy tarmoqlar orqali bemalol o'zlaringni qiziqtirgan savollaringni berishlaring mumkin. Yana bir narsa, Hoji aka, hozirgi kunda gostinsa oraliq masofasi. Ya'ni eng ko'p beriladigan savollardan biri bu gostinsa bo'ladi. Ya'ni gostinsamiz hozirgi kunda qancha kilometrda tashkil qiladi? Shularni ham bir aytib o'tsangiz. Madina Munavvarada 150 metrda markaziyada hisoblanadi. Hammasi yaqin. Xo'p, Makka Mukarramada eng qizig'i, yaxshi so'radingiz, savollarda eng ko'p beriladigan kommentariyalarda yaqini joyi bormi? Piyoda kirib chiqish imkoniyati bo'ladimi degan obunachilarimizni ko'p so'rashgan nimalar 700-800 metr oralig'ida bo'ladi. Bemalol piyoda kirib chiqish imkoniyati bo'ladi. Ha, demak piyoda bemalol 2 minut. Makka Mukarramada 5 yulduzli 700-800 metr oralig'ida bo'ladi. Avtobus yo'q. Mabodo avtobus so'raydiganlar bo'lib qolsa, avtobus yo'q bu gostinsalar. Bemalol piyoda kirish imkoniyati bor. Ha, tushunarli. Demak, bu avtobus bo'lgan taqdirda ham aynalib o'tsa, o'sha 5 minut 10 minut vaqt o'tib ketadi. Undan piyoda borsa 700-800 metr masofasi bor. Eng yaqin gostinsalardan biri. Hurmatli obunachilar, albatta qo'ng'iroq qilib, o'sha operatorlarga bog'lansalaring, sizlarga gostinsalarimizni tashab berishadi. O'zlaring bemalol tekshirib ham ko'rishlaring mumkin. O'sha aytib o'tilgan gostinsalarga tushiladi, xudo xolasa. Albatta bizni kuzatib boringlar, like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hoji aka, xudo xolasa bizni obunachilarimizni xursand qilasizlar degan umiddaman. Albatta. Mana shu hozirgi kunda millionlab ziyoratchilarning qalbidan joy olgan bu Centrum Holidays Marg'ilon filialidan siz obunachilarimizga telefon qilib, aloqaga chiqib, bemalol kelib ko'rib, gaplashib ketishlaringiz mumkin. Video syomkamiz mana shu joydan, manzildan bo'lyapti do'stlar. Bizni kuzatib boringlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aslbek Uz kanali doim ishonchlisini ko'rsatishdan to'xtamaydi azizlar. Hoji aka, sizga ham rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.